Assalomu alaykum, Step School o'quv markazining YouTube'dagi kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan biz speakingdagi kriteriyalar haqida gaplashamiz. O'zi siz speakingda 4 ta kriteriyaga asoslanib baholanasiz. Birinchisi fluency and coherence, ikkinchisi pronunciation, uchinchisi lexical resource va to'rtinchisi grammatical range and accuracy. Fluency and coherence. Bu kriteriya siz gaplaringiz qanchalik ravon va ma'noliligini tekshiradi. Ma'noli deganda gaplaringiz logika ketma-ketlikda ketyaptimi yoki yo'qmi, shu nazarda tutiladi. Ekzamlar sizdan kutadigan narsalar. Siz ko'p pauza qilasizmi? Siz so'z tanlayotgan paytda ikkilanasizmi yoki yo'qmi? Gaplaringiz bir-biriga mantiqan to'g'ri ulanganmi yoki yo'qmi? Va siz tabiiy tezlikda gapirasizmi? Fluency and coherence balansizni oshirishi mumkin bo'lgan narsalar. Birinchidan, tabiiy tezlikda gapira olish. Ikkinchidan, uzoq pauzalarsiz davomiy gapira olish. Uchinchidan, to'g'ri va tabiiy bog'lovchilardan foydalana olish. Masalan, because, however, moreover, in addition, for example. To'rtinchidan, qisqa emas, uzun javoblar berish. Bir ikkita gap bu juda ham kam. Siz uzunroq javob berishingiz kerak. Va beshinchidan esa g'oyalaringizni to'g'ri va mantiqiy to'g'ri ketma-ketlikda bera olishingiz. Fluency and coherence'da balansiz tushadigan narsalar. Birinchidan, o'ylash uchun juda ham uzoq pauzalar. Ikkinchidan, juda ham ko'p fillerlar ishlatish, masalan, you know, like kabi. Uchinchidan, bitta g'oyani qayta va qayta qaytarish. Masalan, meni yoqtirgan mevam olma, men olmani yoqtiraman. Va to'rtinchidan esa mavzudan chetga chiqib gapirish, ya'ni off topic gapirish. Keyingi kriteriyamiz pronunciation. Bu kriteriyamizda odamlar sizni qanchalik aniq tushuna olish tekshiriladi. Examiner sizdan qidiradigan narsalar: aniq tovushlar, so'zga to'g'ri urg'u berish, tabiiy ritm va intonatsiya. Ya'ni siz ba'zi so'zlarga to'n qo'shishingiz mumkin, ba'zilariga siz qo'shmaysiz. Va bitta narsa hech qachon esdan chiqarmang, aksent umuman muhim emas. Siz britancha aksent ishlatishingiz mumkin yoki amerikancha. Eng muhimi aniqlik. Pronunciation kriteriyasida balansiga tushiradigan narsalar. Birinchidan, so'zlarni tushunarsiz qilib talaffuz qilish. Ikkinchidan, sizning o'zbekcha aksentingiz inglizchadagi so'zlarni talaffuziga ta'sir qilsa. Masalan, biz o'zbek tilida do'stlar deymiz, ya'ni urug'ini oxiriga qo'yamiz, lekin ingliz tilida esa biz friends demaymiz. To'g'risi, friends bo'ladi. Va uchinchidan esa juda ham sekin gapirish yoki juda ham tez gapirish. Tez gapirish ham bu zarar bo'lishi mumkin. Pronunciation kriteriyamiz bizning so'z boyligimiz qanchalik boyitilgan, aniq va tabiiyligini tekshirib beradi. Bu kriteriyamizda bahomizni oshiradigan narsalar. Birinchidan, so'zlarni qanchalik xilma-xil ishlata olishimiz. Ikkinchidan, mavzuga aloqador bo'lgan so'zlarni ishlata olish. Uchinchidan, agar bitta so'zni bilmasak, paraphrase qila olishimiz. To'rtinchidan, oddiy bitta so'zni o'rniga qiyroq collocation yoki phrase ishlata olish va beshinchidan esa bitta oddiy so'zni qiyroq ma'nosini ishlatish. Masalan, run so'zini yugurmoq degan ma'nosini bilamiz, lekin bu so'zni continuous time of period, ya'ni davom etayotgan davomiy vaqt periodi desa bo'ladi. Bu kriteriyada sizni balansiga tushiradigan narsalar. Birinchidan, oddiy so'zlarni juda ham ko'p ishlatish. Masalan, bad, very, big, beautiful, simple. Ikkinchidan esa wrong word choice, ya'ni noto'g'ri so'z tanlash. Masalan, biz qaror qabul qilish paytida do a decision deyishimiz mumkin, lekin aslida esa make a decision bo'ladi. Grammatical range and accuracy. Bu kriteriyamiz sizning grammatikangiz qanchalik aniq va siz uni qanchalik keng ishlata olishingizni tekshiradi. Bu kriteriyada sizni balansizni oshiradigan narsalar. Birinchidan, zamonlarni to'g'ri ishlatish. Ikkinchidan esa murakkab gaplarni to'g'ri tuzish va uchinchidan esa iloji boricha kamroq xato qilish. Bu kriteriyada sizni balansiga tushirishi mumkin bo'lgan narsalar. Birinchidan, zamonlarda juda ham oddiy xatolar qilish. Masalan, yesterday I go. Ikkinchidan, bitta oddiy strukturani qayta va qayta ishlatish. Misol uchun present simple bo'lishi mumkin yoki to be. Va uchinchidan esa juda ham ko'p xato qilish va bu xatolar sizni gapingizni ma'nosiga ta'sir qilishi. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun albatta videomizga like bosib qo'ying va kommentariy yozishni unutmang.